Xohlang kichkina gilam oling, xohlang palas oling, xohlang katta qimmatbaho gilamlardan oling. Подарка bilan ketasiz, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, qadrli obunachilar. Yaxshi niyatda uyimga gilam olaman deb, g'ola olaman deb yurgan insonlar bo'lsa, chiroyli narxda ajoyib bir do'konimiz bor. Manzilni aytadigan bo'lsak, Xorazm viloyati Bag'at tumani Xuma, u yuqoridagi bayroqni ko'rib turibsizlarmi? Bag'at tumanining chiroyli qilib turgan O'zbekistonimizning bayrog'i turibdi. Shu bayroqning teyinda kitob do'konimiz, bu yon tarafimiz Ariston do'kon, Lyustra do'kon. Shuni yon tomonida joylashgan Urga sak gilamlar do'konimiz bor. Mana ko'rib turganingiz. Aziz obunachilar, xudo xohlasa do'konimizda chiroyli yangiliklar bor. Kelgan odam подарка siz ketmaydi bu yerda, xudo xohlasa. Xohlang kichkina g'ola oling, palas olasizmi, дорожка olasizmi, farqi yo'q. Girasiz, подарка larimiz turibdi. Подарка li ketasiz, xudo xohlasa. Kelinglar, ko'rsataman. Aziz yurtdoshlar, do'konimizga girdik. Yine ko'rib turibsizlar. Siz xohlagan размер da дорожка larimiz, koridorlara yine xudo xohlasa ro'zadan keyin to'ylar boshlanadi, qada qayimlik gilamlarimiz. Qadaga parasizku, xudo xohlasa yaxshi niyat bilan. Sizgina kelib qo'yibdiku, berib olib borishingiz kerak, xudo xohlasa gilamlarni. Xohlaganingizni gilamlarimiz bor, ko'rsatib o'ting. Arzon bahoda klientlarimize, obunachilarimize albatta kelib Bag'at Nuri kanalından ko'rib geldim desangizlar, Jamshidbek ukamiz, Jaloliddin ukamiz şöyle xizmatda sizlarga arzon bahoda berib o'tadi. Aziz obunachilar, подарка larimizni ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa endi kelgan mijozlarimiz, kelgan klientlarimiz подарка siz ketmaydi. Bir dona g'ola olasiz, 250 ming so'mlik bir dona g'ola olasiz. Buni aylantirasiz. Tavakkal ochasiz. Ichida shu подарка lar turibdi. Shu подарка larning nomi turibdi. Пылесос deysizmi? Nima desangiz ham, Tefal deysizmi? Набор lar deysizmi? Joynamozlar deysizmi? Farqi yo'q. Baxtiniz, tavakkal. Katta пылесос imiz ham turibdi yine. Xohlang kichkina gilam oling, xohlang palas oling, xohlang katta qimmatbaho gilamlardan oling. Подарка bilan ketasiz, xudo xohlasa. Hozir bo'lmasa yana Jamshidbek o'zi tanishtirib o'tadi. Videolarimizni kuzatinglar. Yaxshi niyatda bir joylarimni do'shiyman, gilamdan, g'olidan do'shiyman deb yurgan insonlar bo'lsa, videolarimizni yetkazib qo'yinglar. Jamshidbek, qani, xudo Assalomu xohlasa do'konimizda yangiliklar, подарка lar. Nov подарка bu Navro'z. Yangiliklar, yine Navro'z bayramına shunday подарка larimiz qo'ydik. Xaridorlarimiz kelib, любой bir g'oli olsa, misol uchun 3-2likmi yo 3-6likmi, любой bir g'olni olib turib, shu narsani aylantirish mumkin. Misol uchun, buni aylantirgandan keyin любой bir подарка chiqib qolishi mumkin. Ana omad bo'lsa. Endi hozir bu yerga keladi. Misoli ko'ring. Yine 3'e 2'lik gilamlarimiz bor. Hay? Buni olsam bu barabani aylantiradi yoki bu yerda 4'e 6'lik bo'lsin. Ularni olsam aylantiradi. Hay? Любой ni aylantiradi o. Aylantirganda ichida любой ni tanlab oladi. Buni ichida o'sha yerda turgan sovg'alarni odi yozilgan bo'ladi. Qaysi sovg'a chiqsa, shuni olib ketishlari mumkin. Jamshidbek, endi gilamlarimizdan narx navolarni ichik. Gilamlarimiz bor yana. Toza kolleksiyadan kelgan bular. Kvadrati 130, 150 har xil. Keyin kvadrati dim qimmatroq g'alla desa, dim yaxshiroq, dim ya, zamonaviy g'alla desa, banda bor. Bulardan bor yana. Kvadrati 200 ming so'mdan bularniki. Keyin imirlik g'allarimiz bor. Bularning kvadrati 700 ming so'mdan. Bular Eronning g'alisidan bular. Erondan keladigan g'allarimiz bular. Ipakdan bo'ladi. Bunda yana yaxshiroq qalin g'oli so'rab keladigan xaridorlar uchun bu g'olimiz bor yana. Bular har xil razmerlarida bor. Qalin bo'ladi. Качество sini ham ko'rsatib bersangiz bo'ladi. Yana to'qilishlari, orqalari tekis to'qilishi. Keyin bunday цвет laridan bor. Har xil gulidan bo'ladi. Keyin qalin qallığa desek, qalin qallığa ketaveradi. Keyin metrli kesib beradigan g'ollarımızdan bor. Любой razmerga tushirib, Bulanchi so'mdan? Bularniki 160 ming so'm kvadrati, 160 40 ming so'mdan boshlanadi bularniki kvadrati. 40 ming so'mliklar eng bundaylar bo'ladi. Kvadrat 40 ming so'mdan. 40 ming, 70 ming, 60 ketaveradi.